Assalomu alaykum aziz kitobxonlar. Bugun men sizlarni Koinot nomli kitobimiz bilan qisqacha tanishtirib o'taman. Bu kitob sizga sir-sinoatlarga to'la koinot haqidagi dastlabki bilimlarni beradi. Siz kitobda bizga eng yaqin bo'lgan yulduz, quyosh, sayyoralar, galaktika, qora tuynuk, ilk astronomik kuzatishlar, ajdodlarimizning samo hamda olam haqidagi qarashlari, astronomiya ilmining taraqqiyoti haqida bilib olasiz. Samo cheksizliklari, har lahzada cheksizlik bag'rida millionlab hodisalar yuz beradi. Ularning ba'zilariga guvoh bo'lamiz, o'rganamiz. Shu tarzda koinot xayolan sayohat qilamiz. Ushbu kitob ana shunday bo'lajak fazogirlar uchun eng yaxshi sovg'a hisoblanadi. Mana shu kitobni o'qishni xohlasangiz, Ohangaron shahar axborot kutubxona markazimizda sizlarni kutib